Hurmatli yurtdoshlar, yo'l qoidalariga amal qiling. Yo'llarda bolalarni asrang. Turli noxush holatlarni oldini oling. 2020-yilning 3-dekabr kuni Urgut tumani A'la Xotin mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi 4R50 avtomobil yo'lining 20-kilometrida Urgut tumani Algar mahallasida yashovchi 28 yoshli fuqaro boshqaruvda bo'lgan Lacetti avtomobili bilan yo'lni kesib o'tayotgan A'la Xotin mahallasida yashagan 16 yoshli qizni urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada piyoda Urgut tumani markaziy shifoxonasida vafot etgan. Yo'l transport hodisasining kelib chiqishining asosiy sababi yo'l to'liq talabga javob bermaydi. Piyoda yo'laklari chizilmagan, yo'lda razmetkalari chizilmagan, piyoda yo'lning belgilanmagan joyida kesib o'tayotganligi, aholi yashash punkti bo'lganligi sababli me'yoriy tezlik 50 qilib belgilangan bo'lsa-da, haydovchi yuqori tezlikda harakatlanib kelib, ehtiyotsizligi oqibatida piyodani urib yuborish natijasida sodir etilgan. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joy davlat ahamiyatiga ega avtomobil yo'li bo'lib, yo'lning uzunligi 24 km, kengligi esa 6.8 metrni tashkil etadi va kerakli yo'l belgilari o'rnatilgan. Maktabda o'qiydigan o'quvchi ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda shu yerga. Albatta, shu. Mana yo'lni hozir sohaviy xizmatlar bilan ko'rib, batafsil o'rganyapmiz. Yo'lda yo'l chiziqlari chizilmagan. Asfalt qoplamasi mana talab darajasida emas. Tungi yoritgich chiroqlari yo'q, yoritilmagan. Mana shu yo'l bo'yicha bu ishlar nima sababdan qilinmagan? Qachon rejalashtiryapsizlar buni qilishdi? Yo'lda holati ta'mir talab edi. Shuni hozir biz o'zi ta'mirlash ishlarini boshlaganmiz. Yangi yilga yetmasdan shu 15-20-dekabrgacha yo'lda to'liq ta'mirlash ishlarini tugatamiz. Yo'l chiziqlari chizilmaganligi sababli shu ta'mirlanayotgan sababli yo'l chiziqlari hali chizilgan emas. Lekin yo'lda hamma ogohlantiruvchi, taqiqlovchi belgilar o'rnatilgan. Yo'l transport hodisasining asosiy sababi Lacetti avtomashina haydovchisi tezlikni me'yoridan ortiq darajada oshirishi oqibatida sodir bo'lgan. Shaharga shu bankka ketayotgandim, shu mashinada shofir yonida edim. Kelyapmiz, qiz bola, o'g'il bola turibdi. O'g'il bola yoshroq, endi ukasi. Zingillab o'tdi bizga kelishimiz bilan. Men shofirga aytdim, sal astalash dedim, apasi ham o'tmoqchi dedim. Apasi ham o'tmoqchi dedim, u astalashdi. Shu 40-50lar atrofi bor edi, ko'p ziyot emas edi lekin. Astalashdi, mana shu yerga kelgan vaqtimiz past tarafdan Damas kelayotgandi. Shu Damas bilan shuni yonma-yon o'tayotgan vaqtimiz Damas o'tishi bilan u Damas orqasidan qiz bola chovib chiqdi. Chopirga men rulni bur dedim, rulni baqirib durdi. U qo'rqishdi zo'ridan tezlikni kuchaytirib mashinalar chiqib kelib qo'ydi o'zi. Urildi, qiz bola og'nadi. Men shunga mayli o'rtaga bo'lsa ham to'xtaver, tez bo'l to'xta dedim, to'xtatib zimmimdan keldim. Qiz bola o'yin boshda shu asfaltdan chekkaroqda yotgan edi. Keyingi paytda bu kabi ko'ngilsiz holatlar ko'p uchramoqda. Ularni oldini olish va targ'ibot tashviqot ishlari olib borishga ham jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Ushbu yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan A'la Xotin mahallasiga Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i polkovnik Farhod Shayzokov mahallaga hamda vafot etgan qiz o'qigan maktabga borib, qishloq ahli, o'qituvchi va o'quvchilar bilan uchrashdi. Ushbu yo'l transport hodisasi sodir etilgan joyni o'rganganimizdan keyin ushbu o'quvchi o'qigan 35 sonli umumta'lim maktabiga tashrif buyurdik. Kelgusida bu kabi o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish va yo'llarda harakatlanganda qoidalarni buzmaslik haqida maktabda yig'ilganlar bilan suhbatlashdi. Haftaning har juma kunlari yo'l harakati targ'iboti kuni. Ularga ana shu masalalar ham tushuntirilib, yo'l harakati qoidalari aks etgan bukletlar tarqatildi. Axborot xizmati tomonidan tayyorlangan ogohlikka chorlovchi videorolik namoyish etildi. Falokat oyoqning ostida. Ehtiyot bo'lmasang, qoqilib ketasan, deydi dono xalqimiz. Azizlar, ehtiyot bo'laylik. Salomat bo'ling.